Gelsin size kırışımız geçirinlikler bir şey. Mescid-ül Nebeviyen içindemiz inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mescidlerine yetip geldik. Oyak kimle kul kovaldık. Çıkan roba okurup. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Arafat tog'iga keldik. Yaxshi savobli amallardan birini bajarish uchun harakatdamiz. Qur'on kitob qo'yamiz hozir. Zamzam suvini munofiq insonlar ko'p icholmasa kerak. Gelsin size kırışımızda şirinlikler bir şey. Bana. Bana. Hem meylen oğlum ha. Bana onam. Bana. Bana. O kanca hoca onalarım var bu da iyi. Bana. Esselam'a yetki aldık. İnşallah. Bana hoca gelen hemen şötte. Bana gelen bir hoca gel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barchalaringizga shu yerga kelish nasib aylasin. Inshaalloh. Bizni guruhga yetib keldi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jigarlarim. Biz Madinadamiz. Masjidul Nabaviyani ichidamiz inshaalloh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning masjidlariga yetib keldik. Inshaalloh. Hammamizga shu joylarga kelish nasib qilsin. Taassurotlarni endi til bilan tushuntirib berish juda qiyin. O'tlarni kelib ko'rib, ibodatlarni qilib mazza qilib ketsanglar, u o'shanda tushunsa bo'ladi mana. Havo juda ham zo'r. Salqin. Allahu akbar va lillahi alhamd. Masjidul Nabaviyga juma namoziga inshaalloh kirib ketamiz. Assalomu alaykum. Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Zamzam suvlari. Ha, suv ichaman deganlar to'yib ichib olinglar. Ha. Knopkasini bosding. Bismillah. Oyoq kiyimlar qo'lga olib oldik. Ichkariroq olib kirib. Harakat hozir Mixotga keldik.
yuqotmas diye inşallah şutta niyat qilib Ka'batullohga tavofga ketamiz, umramizni davom ettiramiz mana. Hoji kela. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak al mulk la sharika lak. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لا شريك لك. السلام عليكم. وعليكم السلام. ويلكم. ما شاء الله. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك منك لخير اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنا Allah'dan fakat hammeylege yaxshilik, sog'lik, salomatlik, ishilige rivoj, uyilige baraka, oilalige sog'liq, salomatlikni Allah'dan so'rab qolamiz. Hamisha Allah'ın panohida bo'linglar, hamisha o'ylagan niyat maqsadingizga yetib yuringlar. Allohu akbar. Sabr tog'idamiz. Shu joyda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mushriklardan, ya'ni kofirlardan bekinganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni jonlariga qasd qilmoqchi bo'lishganda shu toqqa bekinganlar. Mana mana g'orlar. Shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bekingan g'orlar. Mana hozir Arofat tog'iga keldik. Xalos, Arofat tog'ini ham ko'rsataman. Ko'rasizlar. Bu joylarda juda ko'p odam, juda ko'p. Mana ortada Arofat tog'iga chiqadigan odamlar. Ka'batulloh oldida ketyapmiz. Ka'batulloh. Endi ko'rsatib o'taman. Bo'tga hozir yana bitta yaxshi savobli amallardan birini bajarish uchun harakatdamiz. Ya'ni niyat qilib insonlarning otini atab Qur'on kitob qo'yamiz hozir. Bu Qur'on kitoblarini har bir o'qiganda, bir inson o'qiganda savobi albatta yozilib turadi. Inshaalloh hozir bu amallardan bittasini ko'rsatamiz. Endi qurib yetganingizni bitta qo'yasizmi, ikkitami, uchtami? Bu inson o'zi uchun qiladigan narsa. O'z
O'zbekistondan ham bir hojilarimizni uchratib oldik. Duo qilaman deyaptilar. Bir duo qilib bersin. Jahon. Sağ olsun. Masjidda Qur'on qo'yadigan joy bor. Mana ko'rasizlar Qur'onlarni. Bu yerga kelib odamlar Qur'onni olib bemalol o'qiyveradi. Har bir o'qiganda inshaalloh sizlarga savobi tegib turadi. Shu yerga kelganingizda mana shu Qur'onlarni bemalol olib o'qib qaytib yana joyiga qo'yib qo'yaverasizlar. Qaranglar, niyat qilinadi. Mana Shuhrat Zoir o'g'li familiya Musayev nomidan mana shu Qur'on kitobni Alloh uchun ehson qilib qo'yibman. Tamam. Bo'ldi. Niyat qilib, chiroyli qilib duo qilib qo'yiladi, bo'ldi. Mana Islomjon ham qo'yib berdi. Dunyoda haqiqiy xotirjamlikka erishish uchun menimcha shu joylarga loqal umrida bir marta kelib ketish kerak. Makka va Madinaga kelganingizda menimcha faqat munofiqqini Zamzam suvidan to'yib ichib keta olmasa kerak o'rtoqlar, chunki Zamzam suvini munofiq insonlar ko'p icha olmasa kerak. Haqiqatan ham bu joylarga kelgandan keyin haqiqiy mu'minni sevimli iste'mol qiladigan, ichadigani bu Zamzam suvi bo'ladi o'rtoqlar. Hamma joyda bor, mazza qilib ichasizlar. Mazza qilib to'yib qancha ko'p ichsanglar shuncha yaxshi, shuncha mazza qilasizlar. Zamzamni ikki xili bor, bittasi sovuq, bittasi iliq, ya'ni shamollab qolmasligi uchun shuni ham oldini olishgan. Zamzamni muzdek holatida ichib, kasal bo'lmasligi uchun iligini adini qo'yib qo'ygan. Qiblaga qarab niyat qilib, yo Alloh, shu Zamzam suvini kasallik bo'lsa, tanamdagi kasalliklarga shifo bo'lishiga sababchi qilgin deb bismillah deb. Ichasizlarda mazza qilasiz. Bundan yaxshi suv yo'q dunyoda.